Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda 00 M003 modelimizni обзор qilib o'tamiz. 62 talik titan zar, burtma zar, ichida набор imiz ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib, sifatiga garantiya beramiz. Bu набор imiz alohidalik bo'lmaydi, faqat набор keladi, набор sotiladi. Alohidalik piyola, kosa, choynak, alohidalik hech narsasi bo'lmaydi. Обзор ni albatta qilamiz. Обзор boshlashdan oldin eslatib o'tamiz: videomizga layk, videomizga kommentariya, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 18, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimizni manzili Qo'qon, Farobiy bozori, 20-do'kon. Bizni kanalimizga подписка bosib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysalaring, biz qo'yib borayotgan barcha yangiliklar sizlarga kelib turadi. Обзор boshlaymiz. Набор ni ichida choynagi ikki dona bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Sig'imi, zarlari o'rni o'rnida, juda ham chiroyli chiqqan, juda ham ajoyib. Va салатница si набор ni ichida olti dona bo'ladi, to'rtburchak bo'ladi салатница si. Piyolasi Vikalina firma. Piyolasini ko'rishlar mumkin, juda ham chiroyli. Piyolasi ham набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Zarlarni ko'rishlar mumkin, juda ham oq rang bilan uyg'unlikda juda ham chiroyli chiqqan. Piyolasi набор ni ichida 12 dona. Kosasi ham набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Kosasini ko'rishlar mumkin, gullari, zarlari o'rni o'rnida. Kosasi набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Oltili tarelkasi. Vikalina firma. Firmasi Vikalina. Ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan, juda ham ajoyib. Oltili tarelkasi ham 12 dona bo'ladi. Yettili tarelkasi ham набор imiz ichida 12 dona bo'ladi. Xo'p, набор ichida yana bo'ladigan narsasi овальница si. Овальница sini ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan. Bunisi ham овальница si 4 dona bo'ladi va osh tarelkasi. Osh tarelkasi набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Zarlari o'chib ketmaydi, yuvib-yuvib ancha yil ishlatishlar mumkin. Sifatiga garantiya beriladi. Bu набор imizni narxini 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. Ko'proq olganlarga kami bor, kelishadigan yeri bor, xudo xohlasa. Bizni kanalimizga подписка bosib, layk bosib va yaqin tanishlaringga ulashib qo'ysalaring, biz juda ham xursand bo'lamiz. Bu Qo'qon Optim bozoridagi 20-do'kon, Farobiy bozori 20-do'koni. Bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Подписка va obunani bosib, bizni qo'llab-quvvatlaymiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Biz bilan bo'lganlaring uchun kattakon rahmat.